Keldik. Mana, asalim, mana o'zlarini mahsulotlaridan mana manga berib yuboryaptilar. Mana порошок lari, hamma narsa. Voy, bu Nozi. Bu kami. Voy, bu shuncha narsa beryapsizmi? Shunchasini hozir ko'tarib kiramanmi uyga? Hozir profillarini qo'yaman, постоянно o'zi qo'yaman bularni profilini. Bemalol sizlar ham заказ qilsalar bo'ladi. Man shuncha narsalar berib yubordingiz, asalim. Вообще zo'r, качество lari вообще. Вообще maza qilib ishlatyapman, ishoning. Вообще kirlarimni ham aylantiryaptim mana. Voy, vo, to'lib ketdi. Bir dunyo narsa beribsiz o'zi ham. Bitta shkafim to'ldi, Nozi. Rahmat, asalim. Качество siga gap yo'q mahsulotlaringizni. Вообще gap yo'q. Полный hozir mana uylarni tozalattirdim. Anaqalarni yuvdirtirdim, подоконник, hamma yoqni artirtirdim bergan narsalaringizni. Uylarni tozalattirdim bugun. Odam chaqirtirib. Вообще gap yo'q, Nozi. Rahmat, asalim. Shuncha narsa berib yuboribsiz, xursandman.